shahar iloji boricha zich bo'lish kerak. Endi Toshkentning hududi menimcha kichik joy emas. Yangi Toshkentni qurishda hukumat yo'l qo'yishi mumkin bo'lgan potensial xatolar qaysi deb hisoblaysiz? Tepadan qarab rejalash kerak emas. Katta pul tikyapti-da bular. Juda bir xarajatli narsa-da bu. Men sizga hozir aytib o'tgan hamma narsani nollan qilish kerak-da. Shahar ekologik nuqtai nazardan shu darajada rivojlansa, masalan, og'ir. Lekin hech kim chiqib ko'chib ketmaydi, aholi kamaymaydi, hech narsa bo'lmaydi. Yashillashtirish deydi-ku, yashillashtirsa ham palapartish ish kerak emas-da. Chunki mana qarang, bugun ikkita palapartish 5 yildan 10 yildan keyin daraxt o'sadi-ku, keyin kesatda biror nima quradi-ku, odamlar aytadi, "Nima daraxtni kesyapsan?" deydi-da. Birinchi o'rinda Toshkentda bo'lgan hozirgi holatni qaytarmasligimiz kerak. Yangi Toshkent smart va bog' shahar bo'ladi degan fikr bor ekan. Hozirgi Toshkentni o'zi ham bog' shahar g'oyasi bilan qurilgan. Bu yerda saqlab qola olmaganimizni boshqa joyda muammosiz qura olishimizga ishonasizmi? Husan aka, shaharlar qanaqa qurilishi kerak o'zi? Ya'ni hukumat tomonidan birdaniga qurilgani yaxshimi yoki aholini o'zi asta-sekin qurib borgani yaxshimi? Bu yerda davlatning roli qanaqa bo'lishi kerak? Shaharlar o'z-o'zidan tashkil topmaydi. Qishloqcha bo'ladi, qanaqadir aholi punkti bo'ladi. Aholi punkti kengayishi, aholining o'sishi hisobidan kengayib, shaharlar bo'ladi. Undan tashqari shahar statusiga ega bo'lishi uchun shaharda tashkilotlar, qanaqadir korxonalar hosil bo'ladi. Masalan, zavod fabrika shaharda o'zini kriteriyalari bor. Shahar degan tushuncha, masalan, tarixdan oladigan bo'lsangiz, shahar bo'lishi uchun darvozasi bo'lishi kerak, qalasi bo'lishi kerak degan kriteriyalari bo'lganda, u keyin shaharga aylangan. Ungacha shaharga aylanmagan. Sayyuz davridan oladigan bo'lsangiz, shaharda o'ziga yana o'ziga xos kriteriyalari bor. Zavod bo'lishi kerak, fabrikalar bo'lishi kerak, odamlar o'sha yerda ishlash kerak, ish o'rni bo'lishi kerak. Chunki qishloqda qishloq xo'jaligi bilan tirichilik qilsa, shaharda ishga borib keladi, fabrika, zavod ishlaydi. Undan tashqari oldin Sayyuz davrida shunaqa tushunchalar bo'lgan, gradoobrazuyushiy predpriyatsiya deydi. Shaharlarni tashkil qiladigan, masalan, Bekobod sement, Bekobod metallurgiyaga, Kechirchiqdagi ximkompleks, shunga o'xshagan, bular oldindan bo'lgan, kichkina-kichkina shahar hududlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Keyin katta zavodlar, fabrikalar qurilish hisobidan shaharda yo'q qanaqa shaharlar hosil, katta shaharlar yoki o'rta va kichik shaharlar hosil bo'lishni boshlaydi. U shaharlar tabiiy holatda rivojlanishi kerak, transformatsiya bo'lishi kerak. Endi fabrikalar boshqalar qurilgandan keyin o'z-o'zidan shaharga aylanib ketadi, odamlar ko'chib keladi, ko'p qavatli domlar nima deydi, uylar quriladi, o'sha yerda yashash kerak bo'ladi. Endi davlatni asosiy bu yoqda vazifasi bu o'sha shaharlarni endi umuman olib qaraganda o'sha zavod fabrikalarga ham hozirgi kunda investorlar taklif qilinadi, to'g'rimi? Sayyuz davrida davlatni o'zi qurgan bu zavod fabrikalar. Xususiy mulk bo'lmagan yoki xususiy mulkni formalari bo'lmagan deylik. Shuning uchun hozir nima qilyapmiz? Shahar davlat asosan shu o'sha investorlar uchun sharoit qiladi, boshqa qiladi. Undan tashqari aniq bir tartiblar qo'yadi. Shaharlar qanaqa rivojlanishi kerak, shahar qaysi tarafga qarab rivojlanishi kerak, nimalarga e'tibor berish kerak, shaharda nima bo'lishi kerak, nima bo'lmasligi kerak. Buni o'ziga xos urbanistlar analiz yoki o'sha tadqiqotlar natijasidan shaharni kelajakdagi strategiyasi ishlab chiqilishi kerak. Rivojlanish strategiyasi ishlab chiqqandan keyin shaharni qaysi tarafga qarab rivojlanish hosil bo'ladi. Undan tashqari shaharda keyin o'sha bizda hozir ko'p aytiladi, lekin hali qilingani yo'q, o'sha yerlarni ishlatish deydi, zemlepользование deydi ruschada, yerlarni ishlatish. Masalan, mana bu joyda nima qurilish kerak, zonalnistga bo'linishi, masalan, shaharda chiqim mumkin emas, qanaqadir chiqim zavodlar chiqarish, masalan, o'zining talablari bor. O'shalarni tartibga solish qonunlari bo'lishi kerak, o'ziga xos regulyatorlari bo'lishi kerak. Birinchi o'rinda regulyatsiya, endi baribir nima regulyatsiya deganda o'sha normativ hujjatlar, qoidalar. Chunki lekin bitta narsani unutmasligimiz kerak, urbanistikani nima muhim taraf shundaki, zamonaviy urbanistikani muhim taraf shundaki, hamma vaqt feedback bo'lishi kerak, muloqot bo'lishi kerak. Muloqot bo'lishi kerak. Har bitta loyihada siz loyiha, yangi loyiha shaharda qilyapsizmi? Uni qanaqadir urban forum deydi, forumlar qilinadi, o'sha muhokamaga qo'yilishi kerakda, jamoatchilik o'zining fikrini aytishi kerak, o'sha jamoatchilik fikrini aytgandan keyin u fikrlar inobatga olinishi kerakda. Keyin masalan 3-ta 4-ta etapda bo'lishi mumkin. Birinchi masalan loyiha ishlab chiqiladi, taklif qilinadi, muhokama bo'linadi, muhokamalar o'rganib chiqilib, yana qayta o'rganib, shuna qilib 2-ta 3-ta nima deydi, etaplardan bosqichlardan o'tgandan keyin o'sha yangi bir hududmi, kvartalmi, shaharni bir bo'limimi loyihalanishni boshlanadi. Shaharda o'sha yashaydigan odamlarning o'zi agar buni ma'qullamasa,
u katta ehtimol bilan yaxshi loyiha emas. Odamlar deganda biz uni ichida mutaxassislarni inobatga olishimiz kerak. Ya'ni mutaxassislar kim? Ekolog bo'lishi mumkin, sotsiolog bo'lishi mumkin, geograf bo'lishi mumkin, urbanist bo'lishi mumkin, keyin landshaft arxitektor, iqtisodni o'sha iqtisodni urbanistika bo'yicha o'sha shaharlar strategiyasini iqtisodchilar bo'lmoq maqsad. Ularning fikri bo'lishi mumkin. Undan tashqari aholi keladi-da, menga skameyka yo'q deydi. Uning ham fikri bo'lishi kerak. Qo'polga yoki menga mana bu yoqda bolam o'ynaydigan hudud yo'q deydi. Sani menga deydi, binoing kerak emas desa, uning ham fikri inobatga olinishi kerak. Ya'ni shuning uchun men aytaymanda, bir necha bosqichli bu nimada muhokamalar bo'lishi kerak. Masalan, kimdir bo'lmasa mana bu yoqda turar joy kompleks quramiz desa, qurilish lekin buni juda qimmat narsa-da bu. Aslida qimmat narsa. Shuning uchun oldindan shaharni strategiyasi ishlab chiqilsa, zonalnistga bo'linib yoki qayerda qanaqa rivojlanish strategiyasi, qanaqa qayerda nima bo'lishini oldindan bilsak, ya'ni bizda ko'plab uni master plan yoki Toshkent bosh plani deydi. Prям tosh nima deydi, aniq bir game plan bo'lmasa ham, hatto hech bo'lmaganda bir umumiy kartina, master plan, strategiya bo'lishi kerak-da. Chunki game plan bu juda qimmat va uzoq ishlanadigan narsa. Odamlar ko'p mana hech kimni himoya qilish niyatim yo'q. Bu shunaqa-da, bu butun boshli o'tirib, nechidir 100 ming kishi ishlab chiqiladigan narsa, xarajatli narsa. Endi agar biz o'sha aytilgan paytda boshlasak, hozir tugatsak ham bo'lardi, endi ikkinchi masala. Toshkentdan tashqarida yangi Toshkent shahri qurilishi va u Toshkent shahriga yangi tuman sifatida qo'shilishi kutilyapti. Yangi shahar qurish fikri birinchi navbatda poytaxtdagi qurilishlarga chek qo'yish maqsadi bilan izohlangan. Savol tug'iladiki, yashillikni ushlab turib va qurilishlarni davom ettirgan holda qandaydir umumiy muvozanatga keltirsa bo'lmaydimi shaharda? Bo'ladi. Uni faqat mana narsa bordi. Shahar iloji boricha zich bo'lishi kerak. Zich bo'lish kerak, zich bo'lganda, lekin zichlikni ruschada perenaselyonnost deydi, o'zbekchada aholini ko'payib ketishi bilan nima deydi, ko'payib ketishi birga bir xil qilib qo'ymaslik kerak-da. Zichlik boshqa narsa, aholini ko'payib, me'yordan oshib ketishi bu ikkinchi narsa-da, uni bir-biri bilan aniq bo'lmaydi. Lekin iloji boricha shahar hududlarini hozir umumiy tendensiya dunyo bo'yicha zichlashtirishimiz kerak. Chunki zichlashtirish jarayonida shahar kengaygan sari siz o'sha urbanistikani foydasi bor, 15 minut 15 daqiqa ichida qaysi bir manzildan ikkinchi manzilga yetib olish kerak. Eng muhim bo'lgan manzil hokimiyat bo'lishi mumkin, poliklinika, bolnitsa, bog'cha, boshqa maktab, ularning hammasi shu endi shahar 15 daqiqalik shunaqa bir nav bor urbanistikada. Endi tasavvur qiling, shahar kengaygan sari bu qiyinlashib boraveradi, ya'ni transport oqimi ko'payadi, ya'ni hamma narsa patoklar, oqimlar ko'payadi yoki siz yangi joyda yangi poliklinika qurishingiz kerak, yangi bog'cha qurish. U yerdagi aholi o'sha nima deydi, shuncha chiqadimi o'sha narsani qaytadan qurish. Yana bu o'ziga yarasha xarajat shahar uchun, yana o'ziga infrastruktura olib borasiz, yo'l olib borasiz, tarmoq olib borasiz, svet olib borasiz, gaz olib borasiz. Ya'ni bu hammasi shahar kengaygan sari shaharda qimmatsiz, samarasiz bo'lib ketaveradi. Urbanistlarning asosiy ishi ham shu, o'sha shaharni arzon va samarali qilish kerak. Yangi yashil hududlarni ham tashkil qilsa bo'ladi. Toshkentning ichida yashil hududlarni tashkil qilsa bo'ladi. Bizda betonlashtirish juda bir avjiga chiqqan. Telegram kanalimda ham yozdim. Burchakni olib beton qilib, beton qilib yuboryapmizda. Bu ham bir oddiy o't chiqib tursa ham, bu ham muhim narsada. Oddiy o't yoki turpoq bo'lib tursa ham, bu o'sha betondan ko'ra ancha yaxshida, chunki yomg'ir yoqqanda suvni yutishi yoki umuman o'sha joyda qanaqadir o'ziga xos tabiat, kichik bir tabiat, mikroklimat hosil qiladi o'sha yerda. O'zi Toshkentni aholisi hozir 3 milliondan oshiq va yaqin kelajakda deylik 4 milliongacha yetar. 3-4 million aholi uchun Toshkentni hozirgi hududi kichiklik qiladi deb hisoblaysizmi? Buni men yoki ha yo yo'q deb javob bera olmayman. Chunki bu izlanishlar va tadqiqotlar natijasida bildiriladigan fikr. Urbanistikaning asosiy vazifasi ham shundanki, biz chiqib olib xohishimizni ayta olmaymiz. Ya'ni biz birinchi ilmiy yondashuv qilinadi, analiz qilinadi. Analizlar natijasida keyin siz aytasiz, mana bu hududda aholi soni juda ko'payib ketdi, to'xtatish kerak. Yoki bog'chasi bog'chaga nima deydi, o'sha aholiga soniga nisbatan bog'cha kam, maktab kam ekan, ularni ko'paytirishimiz kerak, qurishimiz kerak yoki
qanaqadir ma'lum bir ishlarni olib borishimiz kerak deysiz. Boshqa hududda, mana bu hududda biz kengaytirish yoki zichlashtirish natijasida amalga oshirishimiz mumkin deya olasiz. Endi Toshkentning hududi menimcha olib qaraganda unaqa bir kichik joy emas. Kichik joy emas. Ha, kichik joy emas. Biz zichlashtirishni amalga oshirsak bo'ladi, lekin zichlashtirish deganda o'sha bor hovlini buzib, o'tni daraxtni kesib qilish kerak degani emas-da, ya'ni o'sha nimaning hisobidan qilinadi. Aslida zichlashtirishlar eng katta hisobi bu yo'llarning kengligidan. Qanaqadir parkovkalar hosil qilingan joylar bor. Ularni o'rniga, endi uni parkovkani qayerga yo'qotish kerak degan ikkinchi savol bo'ladi. U masalan har xil usul, yonida kichikroq parkhouse deydi, ko'p qavatli parkovka bo'lishi mumkin, yer tagiga kiritish mumkin, tomiga qilish mumkin, har xil usullari bor. Ya'ni o'sha parkovka yo'l bizda juda keng hisoblanadi. Nega endi yo'lni kengayishini birdan yo'lni qisqartirib ham bo'lmaydi. Uni ham o'sha o'sha oqimni boshqa yo'l boshqa joydan taqsimlashni yo'lishni o'ylashimiz kerak. Qanaqadir kvartallarning orasidan 30-20 km tezlikda tezligini pasaytirib, prioritetni pishiqotlar, piyodaga va velosipedchilarga bergan holda shahar nima deydi, kvartallarning orasida 20-30 bilan yurib, ya'ni biz boshqa yo'lni yo'naltirishimiz. Hozir mana bu yo'lni yopib, zichlashtirish element, zichlashtirish prinsiplarini qilamiz desa, bu oqimni qayergadir boshqarish kerak to'g'ri bo'ladi. Endi bizda hozir bir ana yurtdi, avtomobilchilik muammosi degan gap ham bor. U ham to'g'ri qaysidir ma'noda, lekin baribir uni ham inobatga olishimiz kerak. Chunki bizda jamoat transporti u darajada rivojlanmaganki, biza mana biz senga qilib qo'yamiz-ku, sen nimaga uni ishlatmasdan mashinaga minyapsan degan talab qo'ya olmaymiz-da. Birinchi, endi qilinyapti, masalan, avtobuslar keldi, bir necha mingta ishlatishyapti, o'qitishyapti, boshqa qilyapti. Bu jarayon. Bu jarayon bo'lgani uchun hamma narsani birdan qilinmaydi. Uning uchun ilmiy tadqiqotlar bo'linishi kerak, analizlar bo'lishi kerak. Analizlardan keyin, kelib chiqqandan keyin siz uni olasiz-da, keyin joriy qilishni boshlaysiz. Ungacha kimgadir hozir bu faqat nima deydi, aniq bir taklif yo'q degan bo'lishi mumkin, lekin buni qoidalari bor. Mana buni turib olib, hozir mana buni yopish kerak, mana bunday qilish kerak desam, nima deydi, asosiy qani degan gap bo'ladi. Lekin ilmiy tadqiqot o'tkazish kerak degan gapni o'zi ham aniq bir taklifda analiz, analiz, chunki siz o'sha analiz qilmasdan ana qila olmaysiz, nima deydi? Bilolmaysiz. Nima u yoqda xohish nima, aholini xohishi nima? Biznes qanaqa talabi bor? Biznes talabi ham bor-da, masalan, biznes ko'p qavatli biznes nimadir biznes sentr qurganingizdan keyin biznes birinchi keladigan hozir talab parkovka ham bormi deydi. Masalan deydi. Yoki o'sha jamoat transportini shu yoqqa kelish yoki kelmaslik nima deydi, kelishlik kelmasligi stansiya yoki metro stansiya yoki bekat bormi yo'qmi biznes talab qo'yadi. Bu biznesga agar shaxsiy biznes bo'ladigan bo'lsa umuman qiziqi yo'q. Shaharni qoq markazida bo'lmaydimi? Lekin aholi uchun, to'g'ri, ishchi uchun, xodimlar uchun noqulay bo'lsa, ishchi kechikib kelsa, o'zini yaxshi his qilmasa, shunaqa bir anavlar bo'lgandan keyin u biznes aytadi, tinchgina nima deydi, shaharda nima deydi, burchoqda bo'laman, lekin metro boradigan bo'lsin yoki mashinada yetib boradigan bo'lsin, menga o'sha muhim deydi. Ya'ni bu biznes o'zi tanlab oladi bu narsani. Men agar haqiqatdan biznes egalari xodimini holatini o'ylaydigan yoki xodimini kayfiyatini o'ylaydigan bo'lsa, u avtomatik tarzda biznes o'zi aytadi, men aytadi, yo'q deydi, men bu yerga bormayman. Shahar qorq markazida bo'lsa, lekin yetarli infrastruktura, ishchisi uchun, xodimi uchun bo'lmasa, masalan, hozirgi o'sha Yevropa tendensiyalaridan bittasi o'zimizda ham menimcha boshlandi. Yangi qurilayotgan veloparkovka. Mashin parkovka emas, birinchi o'rinda veloparkovka. Mashin ikkinchi darajali, mashin parkovkalar pullik, xodimiga ham pullik, boshqasiga. Men pullik parkovka bepul parkovka qilish tarafdori emasman. Parkovka bo'lsin, pullik bo'lsin, lekin uning hisobidan bo'lmasin. Boshqaning hisobidan bo'lmasin. Yoki yashillik hisobidan bo'lmasin. Lekin o'sha aytganimda yonida ko'p qavatli parkovka quradimi? Endi shaharda cho'naqa qurish ham bir xunuk narsa-da. Yer tagida qursa, qurilish uchun narxiga qimmatlashib ketadi. U hammasi bir-biriga bog'liq narsa-da. Uni nima qilamiz? Biz shuning uchun analiz qilinadi. Analiz qilgan holda aytasiz, ha, bu yoqda biz biznes sentr qurmaylikdi, tinchgina bitta park quraylik, lekin markazga zo'r ekan mana shu desa, u nariyoqdan biznes sentr qurishimiz mumkin. Yoki aytish zo'r infrastruktura ekan, mana bu yoqda bitta biznes sentr quramiz-da, uni orqasiga bitta park ham quramiz. Masalan, o'sha mana bu narsa bor-da, siz o'sha biznesni qurganingizdan keyin odamlar faqat chiqib ishlamaydi-da. Obid qilish kerak, to'g'rimi?
tushish kerak, u yoqqa nima deydi, aylanish kerak, ko'rish kerak, tashqariga chiqib toza havo. Shartli ravishda toza havoda. Kofe ichish kerak. Kofe ichish kerak. Abedini o'zi bilan olib kelgan bo'lsa, abedi o'zi bilan olib kelmasa, yonida boshqa bir kafe stalovoy bo'lishi kerak. U yoki mashinaga o'tirib 4-5 ta kishi bo'lib osh markaziga borib, osh har kun yemaydi-ku. Yonida qanaqadir kichkina-kichkina kafelar bo'lishi kerak. Kafening arzoni, qimmati, o'rtasi, somsaxonasi, pirojka xonasi har xil xohish va tez olib ketish imkoniyati. Ya'ni bu bitta qanaqadir biznes center qurganingiz bilan siz umumiy talabini, xohishini qondira olmaysiz-da. Siz internet zo'r qilishingiz mumkin. Hamma narsani biznes binoni ichida zo'r qilishingiz mumkin, lekin atrofdagichi, atrofdagi infrastrukturachi, o'shalarni inobatga, faqat infrastruktura, ya'ni balki xizmat ko'rsatasiz. Servis ham o'shaning ichida. O'sha bizda mashhur oldin paynetlar bo'lardi, hozir ham bosh keldi, bir nimaga to'lash yoki bankomat apparatlarini bo'lishi, bank filiallarini bo'lishi. Bular hammasi katta bir bitta tizim kompleks bo'lish kerak, tizim bo'lish kerak. Tizim o'sha bir narsani qurish uchun umumiy konseptni inobatga olish kerak, umumiy atrofini. Bir necha bo'lgan nima bir nechta faktorlarni inobatga olish kerak. Yangi shahar qurishda, masalan, uchun dunyoni ko'p mamlakatlari borib, qaysidir hududni egallab turib, yangitdan shaharlar qurgan va ular qilgan qandaydir bir xatolar bor, klassik xatolar bor, doim takrorlanadigan boshqalar. Yangi Toshkentni qurishda hukumat yo'l qo'yishi mumkin bo'lgan potensial xatolar qaysi deb hisoblaysiz? Birinchi o'rinda o'sha men eng yaxshi misol qilib keltiraman. Braziliya poytaxti, Braziliyani poytaxti ham Braziliya-ku, Braziliyani osmondan ptichi polyot deydi, tippadan qarashganda qanaqa bo'lganligini loyihalashganda, keyin shaharda katta-katta magistrallar o'tkazib, tippadan zo'rda bu. Loyiha sifatida qaraganda chiroyli ko'rinadi. Ha, tippadan qarasangiz umumiy loyiha zo'r, lekin umumiy infrastruktura jihatdan yoki shaharlar bo'linib qolgan, bu yoqda bitta kvartal, bu yoqda bitta kvartal bir-birini bog'lab turish uchun katta magistrallar, ko'priklar odamlar uchun, qaysi aholi uchun pishoxot uchun, piyoda uchun, endi u paytlar ma'lum pishoxotlar haqida, velosipedistlar haqida o'ylamagan bo'lishi mumkin, umumiy olganda bir-birini bog'lab turish infrastrukturalari, piyoda, velosipedchi va shunga o'xshagan narsalar inobatga olinmagan. Ya'ni shahar juda ham keng, shaharda juda ham bir keng-keng ko'chalar qismlarga bo'linib ketadi, qismlarga bo'linib ketgan shahar ajralib qoladi. O'shaning uchun o'sha narsa bu eng katta nima deydi, o'zi urbanistlarning eng katta gapi bor, nimani gapimiz, shaharni rejalashtirayotgan paytda tepadan qarab rejalash kerak emas deydi-da. U shu vaziyat nima deydi, u eng klassik xato. Klassik xatoda bu, klassik xato. Endi o'sha narsani biz endi men nima uchun buni shu narsani misol qilib keltiryapman, videorolikda ko'rdim Toshkentni, yangi Toshkentning game planini. Ular ham o'rtadan kelib nima qilishgan ekanda, endi kimdir bu hali konsept dedi, kimdir hali ishlab chiqilyapti, kimdir taklif dedi, boshqa dedi, bilmayman nima bo'ladi. Bu o'sha klassik xatodan qochish kerak. Ikkinchisi sovetchi deya olmayman, chunki ularda ham bu narsalar bizda ko'p inobatga olingani. Klassik bu o'sha spalniy rayon deydi ruschada, dam odamlar uyga uxlab boradida, hamma turib erta nima deydi, ishga boshqaga ishga boradi. Bu yana o'ziga xos oqimlarni olib keladi i kunduzi bu rayonni qo'pol qilayotganda o'lishiga olib keladi, ya'ni jim bo'lib qoladi, kechqurun uyoq joyida. Shuning uchun balans yo'q qoladi. Balans yo'q qoladi. Inglizchada mixed use zone deydi, ya'ni aralash qurilish kerakda, uni aralash qurish kerak, o'sha yerda biznes ham bo'lishi kerak, birinchi qavatida kafe, restoranlar bo'lishi kerak, kichik ofislar bo'lishi kerak. Ofislar faqat biznes senterda emas, kichik takliflar bo'lishi mumkin, magazinlar bo'lishi mumkin. I odamlarni yashash, bu tashqi shovqin ichki shovqinga ta'sir qilmasligi kerak, ularni inobatga olish kerak, ixcham bo'lishi kerak shahar. Shaharlar ixcham bo'lishi kerak, o'sha Jane Jacobsni o'sha urbanist ayol, o'sha urbanistlar uchun eng muhim kitoblardan bittasi hisoblanadi, 60-yil yozilgan uni Jane Jacobs kitobi, o'sha yerda kvartallar uzun bo'lmasligi kerak deydi, kvartallar qisqa bo'lishi kerak i har xil bo'lishi kerak, tarix nima deydi, arxitekturaviy qiyofasi jihatdan ham, keyin o'sha
raznobraziya deydi ruschada, xilma-xillik, turfaxillik bo'lish kerak. Masalan, bu ko'chada qanaqadir xizmatlar bo'lsa, narigi ko'chada boshqa. Odamlar yurganda zerikib qolmaslik kerak. Kvartallar uzun bo'lsa, zerikish hosil bo'ladi. Shuning uchun kvartallarni qisqa-qisqa qilish kerak. Ko'chalar keng bo'lmasligi kerak. Piyodalarga qulaylik bo'lish kerak. Mana shunaqa, nima deydi, umumiy asosiy talablardan urbanistikaning eng oddiy talablaridan biri. Eng katta yana bir anavisi, mening fikrimcha metro qilishadi, tramvay liniya boradi, avtomobil yo'li boradi deyishyapti, lekin uzilib qolmasin, uzilib alohida orolcha bo'lib qolsa, orada agar bitta ikkita yo'l kelsa, tuda yoqqa bu yoqqa, u yoqda probka bo'ladi. Chunki shahar bitta yo'l bilan bog'lamaslik kerak. Bitta yo'l bilan bu birinchi anavinda endi ham metroga kimdir tushadi, endi unaqa boy shahar bo'ladigan bo'lsa, odamlar metroda yurmasa kerak, bizanikilar. Biz mashinamizga sig'inamiz-ku. Shuning uchun o'z-o'zidan muammo paydo bo'ladi. Bu keyin o'sha yana bir klassik xatolarimiz, qaysidir xizmatni siz hech qachon u yoqqa borib qo'yib qo'ya olmaysiz. Odamlar talabidan kelib chiqib qilinadi. Masalan, qanaqa supermarketni qurasiz? Turar joy kompleksiga supermarket qurasiz, bilasiz, odamlarga yeyishga nimadir kerak. Lekin qanaqadir kafelar, restoranlar yoki qanaqa boshqa bir xizmat turlari, madaniyat saroylari yoki kichkina klubchalar, bular davr davomida shakllanadi-da. Uni borib qurib qo'yganingiz bilan odam kelmaydi. Nima uchun shaharda mana shunaqa joylarni bilaman, Toshkentda. Markaz, lekin hech qachon u yoqda biznes yurmaydi. O'lik zona. O'lik zona. Nima uchun? Infrastruktura yaxshi emas, odamlar oqimi kichkina, lekin markaz o'tolmaysiz, baryerlar ko'p. Shunaqa joylar bor shaharni markazida. U yoqda shu narsa hosil bo'ladi, bo'lmaydi, kim garantiya beradi? Siz magazin qurishingiz mumkin yoki magazinga moslab qurishingiz mumkin, lekin u magazin hosil turmaydi. Keyin ikkinchisi keladi, uchinchisi keladi, bu davrlar talab qiladi. Men aytmoqchi bo'lganim, u yoqda bir haqiqiy shahar tashkil topgunicha odamlar eski Toshkentga qatnaydi. U o'z-o'zidan hosil bo'ladigan narsa-da bu. Talab keyin taklif kelishi kerak. Umuman bozor iqtisodiyotini asosiy qonun qoidasi shu. Siz bino qurib qo'yishingiz mumkin, odamlar uy sotib olishi mumkin, lekin men tasavvur qiling, u parkga borish kerak. Parkda masalan, menga park qiziq emas, unga tungi klub qiziq. Ya'ni har xil talab bo'ladi-ku. Tungi klubni siz u yoqqa tashkil qilasiz, u yoqda yurmaydi. Chunki Toshkentga bu har kuni boradigan o'zini joyi bor uni odamlarni. Yangi Toshkentdan uy olishi mumkin. Nega eski Toshkentda o'zini boradigan o'rtoqlari bilan choyxonasi bor, boshqasi bor. Choyxona elementlari. Biz o'zimizni o'sha choyxona degan tushunchalarimiz bor, bozor degan tushunchalarimiz bor, masjid. Biz o'shalarni ham inobatga olishimiz kerak-da, o'sha nima deydi, qurayotgan paytingizda. Faqat siz bino, administrativ bino, kulturni center, kultur markazlar boshqa-boshqa qurganingiz bilan bu elementlarni inobatga olishingiz kerak-da. Bozor ming supermarket zo'r bo'lsin, baribir biz o'zbekchilikda bozorga chiqamiz, bozorga borib ko'rib olgimiz keladi. Birinchidan, ikkinchidan biz o'sha bozor elementini umuman shahar element sifatida yo'qotmasligimiz kerak. Bu bizani o'ziga xos identikamiz. Identika. Shuning uchun mana shunaqa juda ko'p bir qilinish kerak bo'lgan ishlar bor. Uning uchun to'g'risini aytaman, buni qilayotgan odamlarga man havas qilmayman. Ularni ya endi pulini bersa qilaverasiz. Mazza qilib ishlaysiz, no qiyin challenge deydi-ku inglizchada. O'ziga xos bir qiyinchiliklar ham, yaxshigina qiyinchiliklar ham bo'ladi. Davlatni o'zi noldan qurgan shaharlarni qaysi biri sizga ko'proq ma'qul? Men to'g'risini ollan yoqtirmaganini aytdim, Braziliyani. Yangi qurilgan shaharlar hali qanchalik ishlayotgani u anav emas, nima deydi oti? Effektlarini, effektivniklarini ko'rmadim. Men masalan Birlashgan Arab Amirliklarida qurishyapti, Saudiyada qurishyapti, Xitoyda ko'p joyda. Xitoyda qurishadi. Ular u narsalar bo'lyapti. Bular ham yangi shahar qurgani bilan bir qanday aytsam, katta pul tikyapti-da bular. Juda bir xarajatli narsa-da bu. Uni juda bir bilmayman, u tasavvur qilish uchun qanaqa katta pul kerak bo'ladi. U men sizga hozir aytib o'tgan hamma narsani nollan qilish kerak-da. Juda ham bir infrastruktura jihatdan, boshqa jihatdan. Endi rural city xarakter degan narsa bor urbanistikada. Garada prebitiya, qo'nim shaharlar degan tushuncha bor. Shaharlarda odamlar
ikkita kriteriyasi bor, masalan, ikkita emas, ko'p, asosiylari bittasi bu sotsialni ijtimoiy ijtimoiy aloqalar hisobidan odamlar keladi, bir joyga yig'ilib, o'sha yerda nimadir tashkil qilib, o'ziga xos bir orolcha shaharda tashkil qiladi. Ikkinchisi qishloqlarni shaharlarni kengayib, qishloqlarga yaqin bo'lib, qishloqlarni yo'qotib yuboradi, shaharga qo'shilib ketadi. Ya'ni bu etapma-etap bo'ladigan narsalarda. Qishloqlar masalan kichkina, masalan, Germaniyada yursangiz, shaharda ichida yurasizda, ko'chaning nomi bir balo Dorf deydi. Dorf degani qishloqda, bir balo Dorf deydi. Shaharga kirib ketgan, qachondir qishloq bo'lgan, nomi qolib ketganda. Yoki mana bu ko'cha qishloq, mana bir balo qishloq ko'chasi deydi-da. U yerda qishloq bo'lgan, lekin vaqt o'tib shaharcha kengayib kirib ketgan. Unaqalar bo'ladi, lekin u transformatsiya deydi. Shahar transformatsiyasi deydi. Shahar transformatsiyasi bu yillar davomida, asrlar davomida bo'ladigan narsa-da. Urbanistika buni ham o'rganadi, o'sha transformatsiya jarayonida nima asosida bo'lgan, qanday transformatsiya tashkillangan. Ya'ni odamlar aholi soni ko'payganmi yoki migrantlar soni ko'payganmi? Men aytmoqchimanki, chetdan kelganlar migratsiya ichki ham bo'lishi mumkin-ku. Ichki migratsiya ham bo'lishi mumkin. Shuni hisobidanmi? Talablar. Yani yaxshi misol, men buni hech qayerga aytmaganman, hozir aytaman. Eng yaxshi misol bu, masalan, Chilonzorda Qashqadaryo poytaxti deyishadi, to'g'rimi? Toshkentda shunaqa bir hazil bor. Bu nimaning hisobidan? O'sha urbanistika arrival city xarakterida asosiy anavlardan bittasi nima deydi? Bir ko'rinishlar. Ko'rinishi bir uncha zo'r bo'lmagan misol, u misolda qanaqadir, ya'ni odamlar o'sha yerda birinchidan shahardan chiqib ketishga qulay. O'sha vohaga qarab chiqib ketishga qulay. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Qo'yliq tarafda vodiyliklar ko'p. Qo'yliq, Lisonova tarafda. Ya'ni odamlar bu o'zining ehtiyojidan kelib joylashadi. Endi shahar markazida ham ko'p. No, umumiy protsent hisobida oladigan bo'lsangiz, o'sha Chilonzorda oladigan bo'lsak, algoritm taraflarda buxoroliklar ko'p, masalan, deylik-da. Endi men analiz yo'q. Shaxsiy kuzatuv. Shaxsiy kuzatuvdan kelib chiqib aytayapman. Yoki o'sha internetda hazillardan, hazil o'ziga xos prikol deydik, o'shalardan kelib chiqib aytayapman. Bu degani odamlar o'zini o'sha ijtimoiy aloqa, men bir kelib ko'chib keldim-da, qo'shnim va o'rtog'im kelayotgan paytda o'rtog'im yonimdan ana qilaman. Keyin men unga aytaman, nimaga bu yoqdan Chilonzordan desam, masalan, shartli ravishda aytadi. Agar dedi Yunusoboddan olsang dedi, postdan chiqquningcha dedi 50 minut yurishing kerak dedi shahar ichida dedi. Asan 50 minutda dedi Sirdaryodan chiqasan dedi, masalan, yoki Gulistondan chiqasan. O'ziga xos tushuntirish va agitatsiyalar natijasida o'sha yerda bir shanov shakl, u ya'ni o'sha arrival city xarakterida qo'nim shaharlar urbanistikada shunaqa tushuncha bo'lsa, o'shani nimalarida ko'rinishlardan biri. Ayni bular siz buni tashkil qilmaganda siz. Aholining o'zi o'sha yerdagi yashovchilar. Eng qizig'i bu narsa 2 yil, 1 yilda ham hosil bo'lmagan. 20-30 yil davomida shakllangan narsalarda bular. Siz o'sha trans, masalan, siz shahar strategiyasini rivojlantirishni o'ylayotgan paytingizda, urbanistikasini o'ylayotgan paytingizda siz o'sha yerda inobatga olishingiz kerak shu faktorni. Shu hammamiz biz o'zbekistonlikmiz, lekin o'sha ichki kichkina momentlarni, faktorlarni inobatga olishimiz kerakdir, balki. Masalan, Qashqadaryoning kafelari o'sha yerda ko'pdir. Bilmaymiz-ku. Yoki daje biznes ham kerak bo'lsa, urbanistika analizidan kelib chiqishi mumkin-da. U hammasi qayerda yaxshi? Masalan, Qashqadaryo taomlari deb ochsa, masalan, o'z shartli ravishda Yunusobodda yurmasligi mumkin. Mana men buni ha shunaqa deya olmayman, buning uchun analizda kerak. No, shunga o'xshab, men aytmoqchi bo'lgan narsa, elementar o'zimizni ichki shaharda transformatsiyasini, shaharda kengayishi, shaharda aholini ko'payishi yoki ko'chishini inobat, o'shalarni biz o'rganishimiz kerak. Biz deganimda urbanistikani nazarda tutayapman, urbanistika va umuman shu sohani vakillari. Yangi Toshkent loyihasi boshlash muhimligi haqida gap ketganda va umuman oxirgi paytda poytaxtda kuzatilayotgan ob-havo, havodagi ifloslanish miqdori haqida gap ketganda, yaqin kelajakda Toshkentda yashab bo'lmay qoladi degan fikrlar aytilyapti. Siz qanaqa qaraysiz? Ketishda bo'lsa shunaqa dedi. Endi masalan, men kelganimga 20 kundan oshgan bo'lsa, har kuni ekologik muammo haqida postlar chiqyapti. Postlar, podkastlar, maqolalar, mendan ham ko'p so'rashyapti. Shunaqa nima deysiz shu fikrga? Men nima deydi? Nima men o'zimga tanamga his qilayman bu narsani. Kelgan kunimdan allergiya ham boshladi. Sezildi. Allergiya ham boshladi. Men yuzimni endi qaytayapti. Allergiya tomoq og'rib, men allergiya dorini ichib o'zimga mana umuman o'zim tanamga sezdim buni.
Ana kimdir chetdan kelib vaqtlilik qilmasin deyman, biroz nima deydi? O'zim tanamdan, o'zimdan kelib chiqib aytayman. Shahar ekologik nuqtai nazardan shu darajada rivojlansa, masalamiz og'ir. Lekin hech kim chiqib ko'chib ketmaydi, aholi kamaymaydi, hech narsa bo'lmaydi, chunki iqtisodiy jihatdan Toshkent shahar juda ana nima deydi? O'ziga markaz jozibador. Na, shuning uchun kelajakda hozirdan agar boshlasak, bu bitta shaharni o'ziga bog'liq narsa emas-da, shahar atrofidagi umumiy ekologik tendensiyaga bog'liq bo'lyapti-da. Men hozir shu vaqtda keyin ko'proq nima deydi, o'zingiz nima deydi, shu bilan kirmaganingizcha o'rganishni boshlamas ekansiz, o'rganishni boshladim. Juda bir kompleksni jana muammolarimiz bor-da, o'sha ekologlarni aytish bo'yicha yerlarni qurib, o'zini narsini yo'qib, shamol ko'tarib, bu yoqqa olib kelishi, nafaqat bizdan, balki Qozog'istondan kirib kelayotganligi. Nima qilishimiz kerak? Nima u o'tirib strategiyasini ishlab chiqish kerak. Hamma ekologlarni, mutaxassislarni, urbanistlarni, shaharlarni rejalashtirish uchun hammani chaqirish kerak edi. Bitta katta strategiyani ishlab chiqish kerak edi. O'sha yashillashtirish deydi-ku, yashillashtirsa ham palapartish ish kerak emas-da. Uni ham chunki mana qarang, bugun ikkita palapartish 3-5 yildan 10 yildan keyin daraxt o'sadi-ku, keyin kesatda biror nima quradi-ku, odamlar aytadi, nima daraxtni kesyapsan deydi-da. Ya'ni o'sha eski muammoga yana aylanib kelamiz-da. Agar biz oldindan shuni o'ylab chiqib, shaharning qaysi hududlarini yashillashtirish, qaysi joylarga shunaqa yashil zonalarni ko'paytirish haqini oldindan aniq joylarini bilib, strategiyasini qayerda kelajakda qurilish bo'lishini, qayerda kelajakda bo'lishini zichlashtirish prinsiplari qayerda ketma-ketligini bilsak, o'shanda bir yechim qilishimiz mumkin. Bugun boshlasak, 5 yil, 10 yildan keyin Alloh xolasa yetib boramiz shuni. Ha, qanaqadir yechimlarga chiqib boramiz. Yangi Toshkentda tramvay va metroni yagona tarmog'i qurilishi haqida ham fikr bor. Nima degani yagona tarmoq qurilishi? Bu tushunishim bo'yicha ikkovini bir-biriga yo'nalishlar bo'yicha sinxronizatsiya qilishmoqchi. Ha, hop. Shuni nazarda tutyapti menimcha. Metro qimmat va uzoq vaqt talab etadigan jamoat transporti hisoblanadi. Busiz iloji bormi degan savol bor. Metrosizmi? Metrosiz iloji bor. No, lekin qanchalik siz masalan? Metro qanday? Metro menga qolsa, nafaqat yangi Toshkent emas, balki atrofdagi kichkina shaharlar, To'ytepa, Qibray, Oznurafshon, Nurafshon, Qibray, Yangiyo'l. Shular bilan shaharlarni tez yuradigan poyezdlar bilan bog'lashdi. Xo'p, masalan, markaziy vazgirlik keladi hamma. O'sha yerdan tarqaladigan mobility hub deydi, transportni uzil deydi o'zbekcha, ruschada transport bog'lari. Ha, bog'lamalari deydim, nima deydi? O'sha o'shanaqa tashkil qilinadi-da, odamlar o'sha yerdan tarqaladi. Chunki bu shahardagi Toshkent shahrini odamlarni jozibadi. Faqat Toshkent kelyapmiz bugun. Nima uchun Toshkentda oladi odamlar uyni? Birinchi, mayli hamma o'ziga sharoiti bor, boshqasi bor, lekin qimmat bu. Bu yoqda hamma narsa borligi uchun ishxonasiga ertalab 8 ga kelish uchun 7:30-6 ga turgandan ko'ra deydi, shu atrofda olaman degan tushuncha yoki kvartira olaman shu atrofda deydi-da. Agar bizda o'sha transport bog'lamalari boshqa kichkina shaharlarimiz bilan ham qulay bo'lsa, masalan, tez yurar poyezdlar bilan ulansa, suburban train deydi inglizchada, shu shaharlarni bog'lab turuvchi, kichkina suburban shaharchalarni bog'lab turuvchi tez qatnaydigan, har 20 minutda yoki 40 minutda qatnaydigan poyezdlar orada 2 yoki 3 ostanovka qiladi. Bu LRT shunga o'xshagan narsa. Ya'ni To'ytepadan shartli Nurafshon shahardan chiqsa, bir deylik Qorasuvda bitta, ya'ni u yoqdan kelish Qorasuvda bitta qiladi, Qo'yliqda bitta qiladi-da, keyin Toshkent vokzaliga to'xtaydi. Masalan-da, o'sha yerda odamlar o'ziga keyin u yoqda Toshkent vokzalining atrofida hamma shaharga tarqab ketadigan o'ziga xos metro bormi? Bor. O'sha yerda avtobuslar qo'yiladi har xil. O'sha orqali odamlar shaharga o'zi tarqalib ketishni boshlaydi. Bu ham o'ziga xos bu o'sha yonimizdagi shaharlarning rivojlanishiga olib keladi. Toshkent atrofida shahardagi o'ziga xos bir uy-joyga bosim bilan uy-joyga bosimni ham kamaytiradi-da. Endi bu uy-joy quradiganlar uchun yoqmasa-ga, shunaqa. Lekin balanslashtirish uchun kerak. Kerak. Ya, Nur yangi shahardan Toshkentga keladigan bo'lsak, metro, tramvay yaxshi, arzon, qulay, lekin tramvayda endi vaqtingiz ko'p ketadi-da. Endi 40-50 minut yuradigan, masalan, tangi Toshkentdan eski Toshkentga uslovni
doğrusu ben yokmaydı eski Toshkent'de. Yani Toshkent'den Toshkent'e gizlediğin, hazır ki Toshkent'e gizlediğin, gizlediğin, gizlediğin bu şey. 50 minit yürüdüğün bu şey, metro 15 minit yürüdüğün mümkün. Adamlar bari vakti cihetten metronun talaşı dedi. Şehir uzun içi de çedilik. Yani Toshkent'in uzun içi de hareket için ki. Juda katta hozirdan o'sha siz birinchi boshlab o'tgan nima xatolarni qo'ymasligimiz kerak edingiz-ku. O'sha birinchi o'rin Toshkentda bo'lgan hozirgi holatni qaytarmasligimiz kerak. O'sha demak, keng magistrallar qurib, asosiy e'tiborni yengil mashinalarga bermasdan, ya'ni jamoat transportlarini birinchi o'rinda rivojlantirib, ichkida tramvaylarni qilish, o'sha metrodan bilmayman, territoriya jihatdan hozir tasavvur qilish uchun 2 ta stansiya qurish mumkindir. 2 ta stansiya qurish mumkindir. Endi bunaqa to'g'risiga 2 ta bunaqasi 2 ta qandaydir bir qanchadir mantiqqa to'g'ri kelar bilmayman. Ну, asosan ustki, o'sha yer ustki tramvay, jamoat transporti, avtobuslar uchun o'sha kichkina shahar o'ziga bir shaharcha hosil bo'lgandan keyin u yoqda o'sha velodorojkalar, piyodalar yurish uchun ham qulayliklar bo'lish kerak edi, baribir men shunday deb o'ylayman. Aha. Va oxirgi savol, yangi Toshkent haqida o'qiyotganimda shunaqa gapga ko'zim tushdiki, yangi Toshkent smart va bog' shahar bo'ladi degan fikr bor ekan va adashmasam, hozirgi Toshkentni o'zi ham bog' shahar g'oyasi bilan qurilgan. 67-yil adashmasam. Ha. Va nima deb o'ylaysiz, nima uchun Toshkentni o'zi yashilligini saqlab qola olmadi? Bu yerda saqlab qola olmaganimizni boshqa joyda muammosiz qura olishimizga ishonasizmi? Va bir gap borku, daraxtlarni ko'paytirish borni kesmaslikdan boshlanadi degan gap borku. Qarang, daraxtni men har qanday daraxt kesish tarafdori emasman. Bu o'z-o'zidan. Endi qaysi daraxtlarni kesish kerak? Bu kesilishi mumkin daraxtlar bor, kesilishi mumkin emas daraxtlar bor-da. Endi bizning sharoitda hech qaysi daraxt kesilishi kerak emas. Shundoq ham kam. Bog' shahar konsepsiyasi Toshkentda o'sha game planda Toshkentga o'sha 67-yil adashmasam ishlab chiqarilgan, ungacha bilasizmi, yirqimlangancha boshqa game plan bo'lgan. Yo'q, bilmasdim. Ungacha boshqa game plan ishlab chiqish boshlatgan bo'lishgan. Yirqimlangandan keyin endi seismik jihatlar e'tiborga olinganmi? Bu seismik yo, asosan seismik emas. U yoqda ko'p binolar buzilib ketgandan keyin ular o'sha eski binolarni qandaydir vaziyatdan kelib chiqib qilish boshganda, eski binolarni ham inobatga olishganda, keyin ko'p narsa buzilib vayron bo'lgandan keyin yana boshqatdan qilishga to'g'ri keldi. Nima deydi, qo'pol qilayotganda davayte deydik, ana vaqt edi, endi bosishimiz kerak deb, ular o'sha paytda imkoniyatdan foydalanib yangicha game plan qilishganda, boshida boshqa game plan ishlab chiqilayotgan bo'lgan. Endi men o'qiganda shunaqa endi teoriya zagovora bo'lishi ham mumkin. Keyin bu yog'iga o'zi game plan qilishgan. Endi eskisini endi bog' shahar, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, eski kadrlarni olsangiz, Toshkentda kichkina-kichkina chilonzorlarda, chilonzor domla turadi, daraxtlar yo'q-da. O'sha 70-yil, 60-yil qurilgan, kichkina-kichkina daraxtchalar keldi. Hozir chilonzor yashil zona. Yashillik qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Nima deydi? Bo'lar ekan dedik-ku, men ko'rsatib berishdi qanaqa bo'lishligini. U yoqda ham qilsa bo'ladi. Lekin o'sha yana eski gap. Hozir shunday qilishimiz kerakki, o'sha aqlli va bog' shahar tashkil qilishimiz uchun hozirdan joyini aniq qilib, ko'proq qilib, buzmaydigan qilib kelajakda qilsa bo'ladi. Qilish qanchalik endi umumiy game plan yo'q joyda qurayotganingizdan keyin любой narsa qilsa bo'ladi-da. Qo'pol qilayotganda xohlagan ishingizni qilsangiz bo'ladi. U katta yer bo'lsa, u dalada, u xohlagan ishingizni qilsangiz bo'ladi. Kimdir bu uyni buzmaysiz, kimdir boshqasini buzmaysiz. U dalaga xohlagan ishingizni qilsangiz bo'ladi. Lekin shahar, hozir Toshkent shahrini oladigan bo'lsa, u daraxtlarni asosiy prinsipidan bittasi bo'lishi kerak. Endi menimcha bir kispestelayam bo'ladi, aktual tema nima deydi, yoqtirmay qolish mumkin. Ko'p blogerlarimiz yoki ekologlarimiz har qanday kesilgan daraxt o'rniga boshqa bir yashil hudud yaratilishi kerak. Talab, shart shunaqa bo'lishi kerak. Masalan, yoki ko'chirish amallari qilinishi kerak. Daraxtni katta daraxt, masalan, urbanistikada shunaqa bo'lib, hech qachon hozirgi kunda tendensiya kichkina daraxt ekilmaydi. Birdan katta daraxt ekiladi. Katta daraxt ekish kerak-da. Katta daraxt bizga mana bu joyda katta necha yillik daraxt kesib, o'rniga mana bu yerda 4 ta kichkina daraxt ekib qo'yish kerak emas. Kerak bo'lsa, katta daraxtlar ekilib, yangi yashil hududlar o'sha hududni o'zida, boshqa joyda emas. Ya'ni men TTZda qurilish qilayapman-da, Qo'yliqqa borib yashil hudud nima qamas, o'sha joyda hududni o'zida qilish kerak. Ya'ni qidirish kerak, topish kerak, o'rganish kerak.
keyin yoki daraxtlarni ko'chirish kerak. Ko'chirganda ham to'g'ri ko'chirish kerak. Men sizga misol aytaman. Men kursdoshim Münchenda Germaniyada landshaft arxitektori, ularda alohida, landshaft arxitektorlar alohida, urbanistlar alohida, arxitektorlar alohida, hammasi o'zini ishini qiladi. Landshaft arxitektorlarga talab juda kattada u yoqda. Daraxtni turi, hamma narsani bilish kerak. Ular loyiha qilyapti. Bitta tarixiy binoni fasadini to'g'rilash kerak. Lekin kran kira olmaydi. Ular tor ko'chalari kran kira olmaydi. Nima qilishdi? Daraxtlar bor, xalaqit beradi. Loyihasini 2 yil davom etadigan loyiha. Men bilmadim deydi, botanik yoki landshaft arxitektori emasman, no taxminan tushuntirishga qaraganda daraxt atrofi ochiladi. Katta tomirlar, kichik tomirlar o'sishga imkon berilib, kattalar sekin-sekin kesib boriladi. 2 yil davomida daraxtni ko'chirishga tayyorlashadi. Bitta daraxtni kesish uchun kesishga emas, ko'chirishga. Ko'chirish uchun 2 yil tayyorgarlik ko'radi. Nima bu nima degani? Men masalan o'sha tarixiy binomni planim rejam bo'yicha 2026 yil remont qilishimni hozir bilishim kerak. Uzoq muddatli fikrlash kerak. Конечно. Masalan mana ana chiroyli muzey, to'g'rimi? Mana shu muzeyda rekonstruksiya yoki remontini men 2024 yilda turib aytaman, 2026 yil aprelda qurilishni boshlaymiz, remontini boshlaymiz deymanda, loyihasini ishlab chiqishni boshlayman. Loyihasini ishlab chiqayotgan paytda ular keladida, deydi, bu yerda deydi qurilishni deydi xalaqit berar ekan deydi. Keyin landshaft arxitektorlar keladida, o'sha qanday qilib ko'chirish loyihasi yoki ko'chirgandan keyin daraxt olib borishga keladi-ku. Undagi qanaqa daraxt ekish kerakligini ham inobatga olib loyiha qilishadi. Mana shunda to'g'ri yondashuv bo'ladi. Shuning uchun aytib o'tish kerak edi, uniga boshqa daraxt ko'chiraylik desa, tagi bilan qo'parib olib, uni joyiga tiqib qo'yishga sabab bo'lsa qurib qoladi. U bizda shunaqa bo'ldi, hamma joy qurib ketdi. Daraxtlar ko'chiramiz deydi, nomida ko'chiradi, lekin qurib ketadi daraxt. O'zini endi biolog botaniklarimiz yoki bog'bonlarimiz buni qanaqa juda yaxshi biladi, qanaqa qilib ko'chirish kerakligini daraxtni, o'shanaqa to'g'ri qurib ko'chirish kerak. Yoki oldindan rejalashtirishimiz kerak. O'zim ham loyiha sohasida ishlaganim uchun nima deydi, zakazchiklar keladida, loyiha nima deydi, buyurtmachilar. Buyurtmachilar keladida, loyiha kecha kerak deydida. Shunga o'xshab o'zinaqa bo'lish kerak emas, demoqchimanda, loyiha kecha emas, 2 yil, 3 yil oldindan o'ylanib, uning uchun reja bo'lish kerak, uning uchun strategiya bo'lish kerak, uning uchun master plan bo'lish kerak. Hammasi bir-biriga bog'liq. Bu juda katta bir qilib bo'ladimi, bo'ladi. Bizda nimasi yaxshi, bizni sohada qaytmang, bizdan so'ng O'zbekistonda demoqchi bo'lganim, yaxshimi yomonmi bilmadim. Hozirgi gaplashib turgan vaziyatimizda juda bir yaxshi narsa bor. Bizda byurokratiyani aylanib o'tish imkoniyatlari bordi. Endi bu qanchalik bu gap to'g'ri gapirish bilmayman, lekin tez amalga oshirsak bo'ladi. Mana bugun boshlasak, davlat deb pul ajratilib boshqa qilsa, shuni tez biz o'sha strategiyasini ham ishlab chiqsak bo'ladi. Qanaqa qilish kerakligi, tartibi bular asosi. Normativ hujjatlarimizda bir 70% tayyor ham bor. Ja bir nima deydi, nuldan qilish shart emas. Qanaqadir normativ hujjatdan ham bu joyda o'ziga xos maktabimiz bor, o'ziga xos hujjatlar bor, qilingan, ko'p narsalar yozilgan. Restavratsiya bo'yicha alohida o'qitiladi bizda arxitekturada, masalan, restavratsiya haqida ketayotgan bo'lsa yoki alohida landshaft arxitektura yo'nalishimiz bor, biologlarimiz bor, ekologlarimiz bor. Hammasini yig'ib bu ishni qilsa bo'ladi, tez qilsa bo'ladi. U bizaga Germaniyani byurokratiyaga o'xshasi o'sha 2-3 yil hazillashamizda, Germaniyani minusi nima desa byurokratiya deydi-da, shuncha. Lekin bir tomondan qo'rqitadi hamda bizda shu tezlik borligi. Shu aytayapman-ku, uni qanday qabul qilishingizga qarab deyman-ku, может noto'g'ri ham deyman u fikr. U men endi o'zimdan qaysi mana hamma o'ziga yaxshisini oladi-ku, biz shunga o'xib bilaman, qani qo'rqitish ham nima uchun hamma joyda buzilib, daraxtlar kesilib ketib, uniga bino qurilib, bu ham xuddi o'sha tezlik balandligidan hammasi. Endi o'sha tezlikni yaxshi yo'llarga yo'naltiraylik deyman-da, Yaqub Pol qilayotganday. Shunaqa. Sizlarga suhbat uchun katta rahmat. Rahmat sizga. Sog' bo'ling.